Ota onani kim ko'p yig'latadi desa, eng ko'p yig'latuvchilar farzandlar deyilgan. Agar o'sha farzandga ota ona haqida to'liq ma'lumot berilib, ota ona kimligi va dunyo va oxiratda ota onangga muhtoj bo'lishligini tushuntirsin. Ha, agar birorta bola balog'at yoshiga yetgan, bu degani 13, 14, 15 mi, qonunga asosida 18 balog'at yoshi hisoblanadi. Shariatimizda 12, 9, 13, 14, 15 yosh. Xullas, aqlini tanigan bola. Agar shu ma'lumotni bering, otasi yo'q bo'lsa, uyda onasiga baqiradimi, gap qaytaradimi, xo'mrayadimi, do'q qiladimi? U ota borligida u muloyim mishuq bo'ladi. Ha, agar shu ma'lumotni bilsa, farzandlar ota ona ko'chib ketib, ha desa, bo'ldi, uy sanga qoldimi, kenja o'g'il, san qaraysan deb qarab tashlab beradi deb o'ylaysizmi? Talashadi. Tarbiyali farzandlar talashadi. Mana rolik chiqdi-ku, ikkita aka sudlashyapti, sudga boryapti. Nima arizalaring deyapti. Uka akani yozyapti. Rolik qilishgan, balkim bo'lgan voqeadir. Sudyaga xatni taqdim qilyapti, sudya o'qib karaxt qatib qolyapti. Nimaga? Tarixda buni ariza olmagan qo'liga. U arizani ma'nosi shuki, arizam ma'nosi shundan iboratki, mazmun mohiyati man akamni sudga beraman, chunki akam onamni uyimga olib borib qarashimga ruxsat bermayapti. Aka talashyapti, uka ham talashyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Ana iymon, mana islom.